Assalomu alaykum. Bugun sizlarga hayotda bo'lgan voqeani, ibratli voqeani aytib bermoqchiman. Marhamat, tinglang. Bir ateistni bilardim. Juda ham aqlli, zo'r inson edi. Ko'p kitob o'qirdi, dunyoga hirs qo'ymagan, devona sifat, tarki dunyo qilgan odam edi. Farg'ona viloyati kutubxonasiga 8 kilometrdan piyoda kelardi. Kir sochlari o'sgan yurardi. Shoh asarlarni o'qirdi, fizikaga qiziqardi. Bir so'z bilan aytganda, o'zini dunyosida yashardi. Bir kuni kutubxonada oldiga borib o'tirib, savollar berdim. Qisqa-qisqa javob berdi. Rusiy zabon edi. Xristianmisan desam, yo'q dedi. Musulmonmisan desam, dinsizman dedi. Musulmon bo'lishni xohlaysanmi dedim. Yo'q dedi. Nega desam, ehtiyojim yo'q dedi. Menga hech narsa kerak emas. Duo qilib so'rashga ehtiyojim yo'q. Tavbaga ham ehtiyojim yo'q. Hech kimga zarar bermaganman. Bermayman ham dedi. Din gunohkorlar uchunmi? Faqat. Yoki biror narsa tilaydigan tilla baliqchami desam kuldi. O'z holatingdan qoniqasanmi doim desam? Ha dedi. Bizda buni shukur deydi dedim. Sinovlarga chidaganing sabr deyiladi dedim. Agar Alloh yo'q bo'lsa, senlar nima qilasan dedi. Agar Alloh yo'q bo'lsa ham, biz hech narsa yo'qotmaymiz. Agar Alloh bor bo'lsa-chi, senlar nima qilasan desam, u ancha o'ylanib qoldi. 14 kun o'tib, o'sha o'quv zalida uchrashdik. Men musulmon bo'ldim dedi. Sabab desam, payg'ambar haqida o'qidim dedi. Savodsiz, necha asr ilgari yashagan odam. Odam anatomiyasini deyarli bilmagan ekan dedi. O'g'illari va nabiralarini tug'ilganini 9-chi kunida sunnat qildirgan ekan. Ilm fan tekshirganda bolani tug'ilishini 9-chi kunida qoni eng tez ivuvchan, yaralar tez bituvchan xarakterga ega bo'lar ekan dedi. Kalima keltirdim masjid imomi yordamida. Tez-tez uyimga menga oziq-ovqat va pul berishadi odamlar dedi. Bizda esa buni Alloh bergan rizq deyiladi dedim. Unga havasim keldi. U onadan tug'ilgandek pok bo'lganiga, Alloh uni benazar qoldirmaganiga havas qildim. Bu hayotimda bo'lgan real voqea edi. Ushbu hikoyani Ibn G'ofur degan inson aytib bergan ekanlar. Xayr, salomat bo'ling.